Labo avtomobilidan so'ragan obunachilar. Pastki bumurlari joyida turibdi. Qilish mashinalarni va kimga qanaqa chidoy? Matiz avtomobilidan so'ragan 1000 km yo'l bosgan. Pastki bumurlari joyida turibdi. Ikki avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Nexia 2 avtomobili. Labo avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Labo Pultuparladan 2020 yilda ishlab chiqarilgan avtomobil 47 000 km yo'l bosgan. Ana eshik holati. Tomas tayyor mashina. Ularga chiqollar bor, bar o'rnatilgan tayyor chiqollar, poliglar tashalgan mashinaga. Eshik holati. Dizel registratorlari bilan birga. Mashina. Metan o'rnatilgan, tayyor, orqasi budkaday qilib taqlangan. Ana. Assalomu alaykum. Aga. Yordaqlangan. Tagida metani bo'r zapaska bo'g'inlari joyida turibdi. Zavodskoy bo'g'in. Mexki bo'g'in o'rnatilgan. 13 razmerdami? 13 razmerda bo'g'inlar. Aka, buni kamchiligi? Kraska bo'lmagan? Shu orqasi almashtirilgan. Butka qilingan, a? Bo'ldi. Butka qilingan, ana beriga tayyorgina sayflari bor. O'zga bo'ladi. To'rtta yangi balon o'rnatilgan. 13. Metan yangi. Nechtalik aka balon? 65 talik metan gaz baloni bilan birga. Aka, buni narxini qancha deyapsizlar? 10.5 kelishsa bo'ladi. Bu nomerlar qanday bo'ladi aka? General sot. Qadrli kuzatuvchilar, qisqacha reklama uchun uzr so'raymiz. Hozirgi mavzuyimiz do'stlar, avtoraqamlar, kimga chiroyli avtoraqamlar kerak bo'lsa va avto sug'urta sifatli tarzda mana shu ekrandagi raqamlarga murojaat qilasizlar. Buxorodagi eng sifatli sug'urta qilish mashinalarini va kimga qanaqa chiroyli avtoraqam kerak bo'lsa, agar 3ta bir xil nomerlarni ham qilib beraveramiz. Sotish huquqi bilan olgansiz. Yana generalni bersangiz bo'lmaydimi? Yo'q, bu egasi nomer so'raydi. Ha, bo'ldi. Xayr, tushunarli. Bu bozor savdo ko'rdim aka? Yo'q. Endi, xudo xohlasa. Magic pultlari ham bor ekan, ochib yopadi, ha? Ha, fonda. Bo'ldi. Mana ko'ringlar, Labo. Nexia 1 avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga, obunachilarimizdan 2007 yilda ishlab chiqarilgan ekan avtomobil. Yaxshi holatda. Mana ichki holatlarini ko'rsatamiz. Yerlari chiroyligini Alcantara'da qilingan. 136 000 km probegini ko'rsatib o'tiribdi. Tons motorda, siklopodyomniklarda, ana siklopodyomniklari orqasini ochiq ekan. Shu eshik da kraskasi bor, ha aka? Ichida o'tib ketmagan? Yo'q. Karniz qanday? Karniz ham bo'lgan. Yo'q. Karniz bo'lmagan. Shu eshik o'zi. Bo'ldi. Shu eshigini o'zi kraska bo'lgan deyaptilar. Boshqa joyga o'tmagan. Sumka bo'lganmi? Sumka izolyatsiya polnisi tayyorgina mashina bo'lgan. U propan? Propan. Propan 65 talik. Yurmagan ham nima propanda? Zapaska bo'g'inlari ham yaxshi holatda. Davkrat kulchilari ham turibdi mashinani. Karnizlari kraska sepilmagan, ha? Karnizlari kraska sepilmagan, yaxshi holatda hali. Bu hisob ma'lumot nomami o'zi notizda bo'lgan? Bu bir qo'llimi yoki amaki mashina bir qo'lli? Ha, bo'ldi, bir qo'lli mashina. O'zlariniki. Boshida motorxonani ko'rsak agar. Mana Dons motor 1.5, ha, bular. Kondisionerlari, Dilkor akkumulyatorlari. Holatda Mejgar pultlari ham bor mashinani tayyor. 2007 dirkalari ham mana. Mana Mejgar pultlari. Bittagina aybi labovoyni almashtirish kerak ekan, ha? Labovoyni ham almashtirib beraman deyaptilar. Radnoy uzun labovoyni almashtirmaganlar. O'shani almashtirib beraman. Narxini qancha deyapsizki? 5000. Variant barter? Yo'q, naqd pul, ha? Naqd pulga 5000 so'rayaptilar, yana kelishtirib arzon qilib beradilar obunachilarimizga. Mana ko'ringlar, Nexia 1 avtomobili. Yo'q,
Lada Largus avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Lada Largus avtomobili. Aka yili necha buni? 2017-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil. Ana ichki holatlari. Yaxshi holatda. Abaglari, abagrif sjenyalari ham bor mashinani. Siklopodyumniklarda, siklopodyumniklari ana. Bu Lux Kansanier. Metandami aka? Propanda. Oldinlarini ochdik. 4-chi pokoleniya propanda. Arqa holatlarini ko'rsak. Kraskasi yo'q dedingiz-a? Ek bormi kraskasi? Qayerda bor aka? Ana shu yerda kraskasi bor. Bo'ldi. Propandagda? Zapaska bo'lmalari joyida turibdi. Hali zapaska bo'lmalari joyidan qo'zg'almagan mashinani. Probeg qanchaki? Probeg 83000. 83000 ta probegi bo'ldi. 83000 km yo'l bosgan avtomobil. Balonlar o'rta holat, mana balonlar o'rta holat. Bu motor 1.6dan aka? 1.6. Propan 4-chi pokoleniya. Akkumulyatorlari yo'llar almashtirilgan. Kamchilik yo'q motordagi? Kamchilik yo'q. Motorda kamchilik yo'q. Bu variantga ham, barterga ham kelsa bo'ladimi? Barterga masalan, Spark kabi. Spark bo'lsa, barter bo'ladi, ha? Boshqa Cobalt bo'lsa ham bo'ladi barterga. Variantgacha pulini qoldirib berishga? 3 oy to'roviga. Qanchasini oldindan sizga berish kerak? Baribir mo'ljallanadi-ku. 6000-7000 pullari bo'lsa berasiz. Narxini qancha dedingiz? Narxini 1000 deyapti. 1000 deyapti. Yana kam bor, kelishtirib berasiz. Ana, bo'ldi. Lada Largus 2017-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil. Nexia 2 avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Nexia 2 avtomobili 2016-yilda ishlab chiqarilgan ekan avtomobil. Ana ichki holati. Kalitlari o'zida bu probeglarni ko'rsatib o'tamiz. Hayla aka egalari. 20000 km yo'l bosgan ekan avtomobil. Hayla egalari aka. Ichki holati. Chiqolla qilingan mashina. Arqalarni ochdik. Oldinlarni ochamiz. Siklopodyumniklari mashinani. Zavodskoy diskalardan. Demokrat kulchilari turibdi mashinani. Zapaska bomonlari ham joyida. Hali qo'zg'almagan zapaska bomonlari aylan. Taxvolatlarini ko'rsak. O'zginani tagidan zang ko'tarish boshlagan ekan. Nexia so'raganlarga. Dons 1.6 Lux Kansanier. Kurslari 15. Hozirgi. Test pasportlari 16 deyaptilar. Tech pasportini ham ko'rsataylik. Tech. Aka, men tech pasporti qani? O'z ko'rsatamiz. Hay, 16. Mashina. Narxini qancha deb so'lamak? 6800. 6800. 16. Kraskasi? Toza. Toza. Javob. Javob. Ustiga ko'rsatsalar bo'ladi. Bo'ladi. Variant barter. Barter. Barterga kelsa bo'laveradi. Barterga kelsa bo'laveradi deyaptilar, ana ko'ringlar. Nexia 2 avtomobili.
Spark avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Jackie 2 rangdagi Spark avtomobili 2019-yilda ishlab chiqarilgan 4-pasi avtomat korobkasidan ana ichki holati 29800 km yo'l bosgan ekan avtomat korobka. To'liqlar tashalgan mashinaga stiklopajomliklari ana motor qismini ochsak ochiq motorlari. Bu kraskasi qanday amak? Radnoy. Kraska bo'lmagan. Ana balonlari ham yangi balonlar, o'zining zavodskoy diskalarida mashina, mejigar pultlari bor, ablisovkalar oldinlar qilingan. Ana ichki motordagi ABS tormoz, kondisionerlari bor. Avtomobillar yaxshi holatda. Mashina yaxshi holatda. Bu gaz o'rnatilganmi yoki yo'qmi? Gazi bormi yo'qmi? Yo'q. Gazi yo'q. Benzinda. Bo'ldi. Benzinda mashina ekan. Ko'ringlar, mana yaxshi holatda. Zavodskoy deyaptilar. Zapaskalar tegilmagan. Damkrat kulchilari ham, zapaskalari ham joyida. Arqasiga tiptronikalari o'ziniki. Amak, buni narxini qancha dedingiz? 7800. 7800. Variant barterga kelsa bo'ladimi? Yo'q. Naqd bo'ladimi? Bozor savdo ko'rdingmi buni? Ha. Qancha savdo ko'rdingiz? 7700. 7700 ga beramiz-a? Bo'ldi. 7700 ga bermagan ekanlar, ana ko'ringlar. Spark 4-pasi avtomat korobkasidan. Spark avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga yana bitta Spark stalniy rangda avtomobil 2011 dedingizmi aka? 2012-yilda ishlab chiqarilgan 1-pasidan-a bu? 1-pasidan qo'lda ko'tarilib tushiriladi. Probeglari qancha aka? 1.5 kurib yurgan. Bu tub bormi? Bu tub yo'q. Poliglar tashalgan mashinaga. 2012 yana belgilari ham 1.5 kurib yurgan. Uzun zavodskoy 2-pasidan diskalarini o'rnatib qo'rgan ekanlar, holatlarini ko'rsak agar. Mashina. Aka, buni kraskasi bormi? Ana shu bitta oldin eshigida bormi? Oldin eshigida, ha? Siz tarafmi? Bo'ldi. Passajer taraf. Do'stoy. Hozir orqalarini ko'rsak agar. Ayta shu orqasini ham ochib ko'rsatsak agar. Boring mana. Bo'ldi. Xo'sh. Bo'ldi, ana. Ochildi. Bu gaz o'rnatilganmi yo'qmi? Gaz o'rnatilmagan. Zapaska bo'lmalari tushmagan ekan, ha? Damkrat kulchilari ham turibdi mashinani. Spark so'raganlar. Shu eshigida kraskasi bor deb o'tdilar. Mana shu eshigida. Bu karniz ham sepilgan? Yo'q, faqat eshigni o'zida. Eshigi o'zida. Bo'ldi. Eshigi o'zi sepilgan deyaptilar, karnizlariga o'tmagan. Motor, eski motorda ABS tormozlari yo'q. Sonyerlari ham yo'q mashinani. Birinchi pasi. Aka, buni narx qancha bo'libdi endi? 4600 qilib beraman. 4600 qilib berasiz. Variant barter. Naqd pul, ha? Bir zafat bor. Naqd pulga deyaptilar, 4600 ga. Mana ko'ringlar, Spark birinchi pasidan. Matiz avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga oq rangdagi Matiz avtomobili 2008-yilda ishlab chiqarilgan ekan, stiklopajomliklarida. 92 ming kilometrni probeg ko'rsatib o'tiribdi. Poliglar tashalgan. Oldin qismini ochsak, kapotni ochamiz, ko'rish boshlaymiz mashinani. Mana orqa holatlari. Balonlari ham yaxshi holatda, zanglari sepilgan. Zang ko'targan bo'lgan, zanglari sepilgan. Holatlari, balonlari yaxshi holatda. Xizmat qilib beradi. Orqasiga kelsak agar, plyonkalarni yopishtirib qo'yibdilar. Benzinda gaz o'rnatilmagan. Mana
газ орнатылмаган тай холаты машинаны. Дам краткулчларын ям кошу берсала керек. Аксессуар экенлиги аркылуу бу уй алмаштырылган экен. Аксессуар экенлиги Матиздан. Мотор кысмыны көрсөк. Кондиционери жок. 3 поршенлик. Частичный краскалар бор деди автомобилдин. $3500 наркын сорадылар. Яна келиштирип арзан кылып берет экенлер. Матиз. Фолюкс вариантыда. Matiz avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Matiz MX variantidan 2012-yilda ishlab chiqarilgan, bag'onlari g'orda holat. 13 razmerda 165 ga 70, 13 razmerda. Ikki holatini ko'ramiz. Mashina 40 000 km yo'l bosgan. Aka, bu 40 000 yurgan? 50. 50 000. Uni shochiga aylanib qolibdi. Metanda tayyorgina metan gaz baloni, zapaska balonlari joyida turibdi, qo'zg'almagan hali. Dam kratkichlari ham bor. Mana mashinaning ichki holati. Aka, kraskasi bormi buni? Ha, bor. Kerada kraskasi bor. Ish qilib yo'q-yo'qlariga. Chastichni bor. Ha. Zamtirikchilikka. Ha, udari yo'q. Udari yo'q. Bo'ldi. Udari yo'q debdilar. Chastichni kraskasi bor dedilar. Mashinani? Mana ko'ringlar. Герметикалары ham joyda. Sen ko'tarmagan hali germetikalari. Mashina bekansaner, metan. 3 poршенlik. Akamın narxını qancha deyapsiz? Narx bo'lsa 3400 qilib beraman. 3400 bo'lsa berasiz narx pulga. Variantga kelsa bo'ladimi? Barter bo'l variant. Barterga kelsa bo'ladi, ha? Bo'ldi. Ustini beramiz katta. Barterga kelsa bo'ladi deyaptilar. Boshqa mashina bo'lsa, agar doplata ham qilishimiz mumkin deyaptilar. Mana ko'ringlar. Matiz avtomobillar. Nexi 2 avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Nexi 2 avtomobili Shampanski Breeze rangidan 2008-dimi aka 9-dimi? 2009-yilda ishlab chiqarilgan Prostoy. Bu probeg qancha? 126 000 yo'l bosgan mashina. Gidravlika. Chuqurlik qilingan poliglar tashilgan mashina. Balonlari o'rta holat. Bu aka metandami? Kraskasi? Kraska yo'q. Kraskasi yo'q. Zavodskoy. Chastichni vakuum bo'laydigan joylari bor ekan-a? Kraskasi yo'q deyaptilar. Mana ko'ringlar. 2. Gibrid Sons 2009 yo'qlari almashtirilgan. Motorda kamchilik yo'qmi? Yo'q. Remont bo'lganmi yoki yo'qmi? Remont bo'lgan. Remont bo'lgan. Narxini qancha dedingiz? 3700. 4700 kam bor. Variant barter? Yo'q. Matizga barter. 3800 atrofida kelsa bo'ladimi? Yo'q. Bo'ldi. Bozor savdo ko'rdimi? Qanchani savdo ko'rdi? 4200 qilib qilib beraman, ko'ringlar. Nexi 2.